Onasi bo'ldingmi? Ha, bo'ldim. Oyijon, biz ketdik, yaxshi o'tiring. Xo'p? To'xtab tur bolam. Dadasi, men tashqarida bo'lib turaman, xo'p? Bo'pti, hozir chiqaman. Labbay oyijon. Oxiri qaytgindek bolam. Bilasan, men xavotir olaman. Kechga qolmanglar, xo'p bolam? Voy, onajonim, onajonim. Boramiz, tez qaytamiz. Bo'pti, ona. Yaxshi borib kelinglar, jon bolam. Dadasi, tinchlikmi? Nega yig'layapsiz? Onamni sochini ko'rib qoldim. Nima qilibdi oyijonning sochiga? Oq tushibdi. Ay. Dadasi, jon dadasi, yuring, oyijonni ham olib ketaylik. Birga borib kelaylik dadasi. Qo'llarida hassa yuragi